Bor edi. Ha? Ularning kurashi o'zi bilan emas. Ha, bugun Ertaga bugun anavi sizda bor deb o'ylardan u yoqdalarga tarqatishadi. Hozir sizniki ham achib qoladi. Unni tilsa Bu tandirda beramiz dedikdan. Yoki boshlangan Iya, bor ekan deydi. Musibatlar kelsa ham. Muhammadjonim, ho, erka bolam, ho. Oltita beraydik, sakkizta, oltita, iya. No, oldindan havoda sovug'i borma deydik tag'in, iya. Ey, ha, bundan buyoqqa birinchi o'rinda berib beramiz sizga bo'lsa. Biznikini ketmayapti deb o'ylaymiz dag'in. Buni yaxshilar ketsin deymizda. Ey, olimniki yaxshi ketyapti, Dilshodniki yaxshi ketyapti. Ey, yoqdan ketyapti yana. Mayli, sizga yetkazamiz. Bugun soat 20:00. Charas. Shamsiya. Oygulni kelini. Kelin xotini. Ey. Oddiy holat. Ularga ham birovda o'rtalikda. Mayli, sog' bo'ling. Aytamanda mayli, birinchi o'rinda olib borasiz. Mayli. Muhammadjonim, ho, erka bolam, ho. Bu soch to'kilish odatiy. Babashkam, ey jonim meni, jonim meni, jonim meni. Ko'zi qoraygan bolamdan ey. Asalimni ko'zi qorayibdi, ko'k ko'z emas meni bolam. Ah, ah, qora ko'z meni bolam. Enasi hech qanday ishdan quruq qolmadi. Dadasi ham. Muhammadjonim, Biror ish ho. qilib qarab qoladi deydi-da. Muhammadjonim, Bir ho, hashar erka pashar bolam, ho. A? Hashar pashar bo'libdi-da. Qarab tursa ko'zi ko'kib qoladi deydi. Yordam qilmasa deydi. Shu ishga bir qo'shilib qilishmasa deydi. Voy jonim ekan. Gapdi. Ko'zini ko'zini reysini. Ko'zini reysini. Ha. Avva. Hapani bilsa ko'p o'ynab Muhammadjonim, ho. Erka bolam, Avva. ho. G'ig'i. G'ig'i. Kecha men ham bir pashka olib kelibman, dadang ham bir pashka olib kelibdi pampers. Uni mana pampers taqmabdi men bolam. Bo'lmasa pampers, Sovuq kunlar pampers ko'payib qolganda. Iya, 20 ta bo'pti Pampers pampers. ko'payib qolganda. Pampersi. Pampersi.